Assalomu alaykum namanganlik ustozlar, yoshlar, talabalar. Sizlar uchun Iqro Kids'dan ajoyib yangilik. 12 iyun kuni Namangan shahrida soat 9:00 da mental arifmetika bo'yicha bo'lib o'tadigan ochiq darsimizga sizlarni taklif etamiz. Ushbu ochiq darsimiz mutlaqo bepul. Bundan tashqari siz 6 kunlik trening kurslarida ham ishtirok etishingiz mumkin. Ha, bu aynan siz uchun ayni muddao. Ro'yxatdan o'ting hamda mental arifmetika sohasini o'rganing, o'zingiz uchun zarur bo'lgan bilimlarga ega bo'ling. Siz bilan Namanganda ko'rishguncha.